Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiy dam murakkabgacha kanalining a'zolari. Bugungi darsimiz ingliz tilidan bo'lib o'tadi. Bugungi darsimiz davomida yuz usti so'zi va uning shakllari to'g'risida ma'lumotga ega bo'lasiz. Avvalgi darslarimizda past simple mavzusini o'tgan edik. Bugungi mavzumiz ham used to mavzusi ham past simple zamonaga tegishli mavzulardan biri bo'lib, uning grammatik qoidalarini quyida birgalikda o'rganib chiqamiz. Demak, darsni boshladik. Used to so'zi o'tgan zamonda uzoq vaqt bajarilgan, lekin hozirda bajarilmaydigan ish-harakatlarni ifodalash uchun ishlatiladi. Ya'ni undan keyin fe'lning birinchi shakli kelishi kerak, hech qanday qo'shimcha olmagan shakli. Gap tuzamiz, qarang. I use it to go. E'tibor bergan bo'lsangiz, go bormoq fe'li hech qanday tuslanmadi, going bo'lib ing qo'shimchasini ham olmadi, went bo'lib o'tgan zamonda ham tuslanmadi. Aynan hech qanday o'zgarishsiz fe'lning birinchi shakli kelmoqda. I use it to go. Gapni tugallab qo'yamiz. To the school. Men maktabga borar edim deb o'zbek tilida tarjima qilamiz. Ya'ni men oldin maktabga borganman, lekin hozir maktabni bitirganman, shu boisdan bormayman degan ma'no ushbu holatda anglashiladi. Endi o'tgan zamonni bersak qanday bo'lib qoladi? Masalan, endi men maktabga bordim bo'lsa nima bo'ladi? I went to the school. Bunda maktabga faqat bir marta borilganiga nazarda tutilmoqda yoki o'tgan zamonda bajarib tugallangan ish-harakat nazarda tutiladi. Yuzi tuda berilganda esa ish-harakat uzoq vaqt mobaynida bajarilgan, lekin hozir bajarilmaydi degan ma'no ifodalanadi gapda. Yuzi tu har qanday shaxsni oldidan hech qanday o'zgarishlar kelishi mumkin. Misol uchun aytishimiz mumkin: "He used to drink coffee." U qahva ichar edi tarzida bo'lishi mumkin misol uchun. Lekin hozir ichmaydi degan ma'no anglashlar. O'tgan zamonni bersa faqat qahva ichmar edi degan ma'no bo'ladi. Hozirda qilinmaydi, qilinmasligi noaniq bo'ladi. Used to'ni boshqa shakllari ham mavjud. Be used to va get used to. Aytgancha inkor va so'roq shakli qolib ketdi. Used to'dan inkor shakl hosil qilmoqchi bo'lsak, quyidagi tartibda hosil qilamiz. E'tibor bering. I use it to go degan gapni inkor shakliga o'zgartirmoqchi bo'lsak, xuddi past simple'dagi kabi did yordamchi fe'lidan foydalanamiz va ushbu holatda use it tarkibidagi did harfini butkul olib tashlaymiz. Negaki, use fe'lini o'tgan zamon shakli sifatida use it ishlatilmoqda. Avvalgi darslarimizda aytganimizdek, did bo'lgandan keyin fe'l ikkinchi shaklda, ya'ni o'tgan zamon shaklida turmaydi. Ya'ni qarang qanday bo'ladi. I did inkor shaklini qo'yamiz. Not, I didn't use to go tarzida uning inkor shakli yasaladi. Ya'ni uni ushbu holatda I did not use it to go deb berish xato hisoblanadi. Bu vaqtda did ishlatilgandan keyin use tarkibidagi didni olib tashlash kerak. I didn't use to go tarzida berilsa to'g'riroq bo'ladi. Men bormas edim deb tarjima qilaman o'zbek tiliga. So'roq shaklida ham did orqali yasaladi va ushbu holatda ham use ishlatilmay o'rniga use bo'ladi. So'roq gapini yasaydigan bo'lsak, qarang. Did you use to go tarzda bo'ladi. Sen borardingmi tarzda o'zbek tiliga tarjima qilishimiz mumkin. Qoidalarni hammasini umumiylashtirayotgan bo'lsak, yuzitdi o'tgan zamonda ma'lum bir vaqt mobaynida bajarilgan, lekin ayni zamonda bajarilmayotgan ish-harakatlarni ifodalaydi. Yana o'sha yuqorida ishlatilgan gapni aytamiz. I used to go to the school. Men maktabga borardim, lekin hozir bitirib ketganman va maktabga bormayman degan ma'no bor shu gapni tarkibida. Buni inkor qilmoqchi bo'lsak, biz I didn't
Qaytarib yozamiz. I didn't use to go to the school. Men maktabga bormasdim. Tarzida uni inkor gapga aylantiramiz. Bu holatda I didn't use it deb ishlatish xato hisoblanadi. So'roq gapga aylantirmoqchi bo'lsak, didni egadan oldinga chiqargan holatda yozamiz. Did you use to go to the school? Sen maktabga borardingmi? Tarzida tarjima qilinadi. Demak, use to tugadi. Uning ikkinchi shakli be use to holatiga qaytamiz endi. Be use to ham use to kabi ishlatiladi. Ya'ni be use to tarkibidagi be use to tarkibidagi be fe'li shaxs songa qarab tuslanadi. Hozirgi zamonda kelishi mumkin, o'tgan zamonda kelishi mumkin. O'tgan zamon shaklini was va degan mavzumizda o'tganmiz. Hozirgi zamon shakllari esa am is are tarzida bo'lishi mumkin. Be use to asosan ko'nikib qolingan ish harakatlarini ifodalash uchun ishlatiladi va gay ko'nikmoq deb tarjima qilinadi. Misol uchun aytishimiz mumkin I am. Hozirgi zamonda gap tutsak I am tarzida, ya'ni I'ga mosi to be fe'lini am shakli. I am used to. Be used to'dan keyin ma'lumot o'rnini aytib o'tishim kerakki, fe'lning ing joyiga shakli keladi. Getting, get. I'm used to drinking. Ya'ni fe'lga ing qo'shdik. Men ichishga ko'nikkanman. Nimani? Misol uchun kofe bo'lishi mumkin. Men kofe ichishga ko'nikkanman tarzida yozib olishimiz mumkin. Ya'ni bu hozirgi zamonda. Buni o'tgan zamonga o'zgartirmoqchi bo'lsak, I was used to drink coffee tarzida bersak to'g'riroq bo'ladi. Buni endi inkor gapga aylantirmoqchi bo'lsak, hozirgi zamonda MSR dan keyin notni qo'yamiz, o'tgan zaman shakllari was dan keyin notni qo'yamiz. I was not used to drinking coffee tarzida bersak, men qahva ichishga ko'nikmagan edim degan ma'noli gap hosil bo'ladi. So'roq shakli esa to be da qanday so'roq gap hosil qilsak, bunda ham xuddi shunday to be'ni gapni boshiga chiqaramiz. Were you used to drinking coffee? Sen qahva ichishga ko'nikkanmiding tarzida deb tarjima qilamiz. Ya'ni bu biror bir ish harakatga ko'nikib qolish holatida ishlatiladi va gay ko'nikmoq deb tarjima qilinadi. Endi o'zbek tili bilan o'zbek tilidagi tarjima bilan bog'laydigan bo'lsak, qarang qanday. Men qahva ichishga ko'nikkanman. Ko'nikkanman tarzida gap bo'lishi mumkin. Ushbu holatda tarjimani qanday keta? Birinchi menni tarjima qilib olamiz. Menni tarjima qilsak ayni deymiz. Keyin ko'nikkanmanni oxiridagi manni tarjima qilamiz. Manni ifodalash uchun e'tibor bergan bo'lsangiz, hozirgi zamonda kelmoqda. Men ko'nikkanman tarzida manni ifodalash uchun to be'da am beriladi. Endi ko'nikmoq kerak bizlarga. Ko'nikmoqni used to'da beramiz. Nimaga ko'nikkanman? Ichishga demoq. Deyilgan ichmoq fe'lini qo'yamiz. Ichmoq fe'li drink bo'ldi, lekin ish degan qo'shimchasi qolib ketdi-ku deyish mumkin. Ushbu holatda ish degan qo'shimchani ish umoq degan ma'noda feeling fe'lga ing qo'shish orqali beramiz. I'm used to drinking. Men ichishga ko'nikkanman bo'ldi. Endi nimani ichishga ko'nikkanligi? Qahva qolyapti. Qahva so'zini shunchaki qo'shib qo'yamiz. Coffee tarzida. O'zbek tili bilan tarjima qilinganiga bog'lab ko'rdingiz. Aytgandek, inkor qilmoqchi bo'lsam, am dan keyin not qo'yaman. So'roqni gapga aylantirmoqchi bo'lsam, birato'la tubini boshiga chiqarib qo'yib, yasayman. Are you used to drinking coffee tarzida. Bu so'roq gapga aylanadi. Endi used to'ning uchinchi shakli ham mavjud. U get used to deb nomlanadi. Get used to ham be used to kabi hozirgi va o'tgan zamonni tuslanadi. Get used to. Get used to'ni be used to'dan asosiy farqi, get used to'da inson ma'lum bir ta'sir doirasida nimagadir ko'nikkan bo'ladi. Misol uchun aytadigan bo'lsak, o'zbek tilida misol keltiradigan bo'lsam, men institutga oliygohga o'qishga kirganimdan keyin
soat 7'de turishga majbur bo'ldim va mana shu narsaga soat 7'de turishga ko'nikib qoldim demoqchi bo'lsak, oldin maktabda o'qib yurgan paytlarim soat 7'de o'tib uyg'onardim, lekin institutga kirgandan keyin soat 7'de turishga ham ko'nikdim. Shu majburiyat yuzasidan ko'nikib qoldim degan ma'noda 200 ishlatiladi. Shuni yaxshiroq o'rganishim misolga e'tibor bering. Misol uchun qarang. I always get up. I always got up. O'tgan zamonda beramiz. Got up at 8 o'clock. Men soat 7'de doim turar edim. Qachon turar edim? Ya'ni o'sha vaqtda maktabga borar edim. I use it to go to the school. Men maktabga borardim. Hozir bormayman degan ma'noda ishlatilyapti. Men soat 8'de turardim doim. Maktabga borar edim. But demiz, biroq, after, so'ng, ya'ni nimadan keyin? I went. I went to the institute. Shuni boshqacha qilib beraylik. After. Shuni deb berib yuboramiz. I went to the institute. Institute. Men o'qishga kirganimdan keyin I got used to. Got used to dan keyin ham feeling ayni joyga shakli ishlatiladi. Got used to hozir o'tgan zamonda turibdi. I got used to waking up. Waking up at 7. Ya'ni men maktabda o'qib yurgan kezlarim soat 8'da turishga odatlangandim. Biroq o'qishga kirganimdan keyin soat 7'da turishga majbur bo'ldim va mana shu holatga ko'nikib qoldim degan ma'noda 700 ni ishlatamiz. B100dan farqi B100 tug'ilganidan boshlab ko'nikib kelgan ishi. Endi ikkovini bir farqlaydigan bo'lsak, qarang qanday farqlaymiz. Hozir hammasini o'chirib olaylik. Misol uchun men yoshligimdan beri I'm used to eating an apple. Men tug'ilganimdan beri olma yeyishga odatlanganman, ya'ni olma yeyishga ko'nikib qolganman. Biroq endi tasavvur qilaylik, men boshqa chet mamlakatiga bordim va o'sha yerda men o'zi aslida banan yemayman va o'sha yerda banan yeyishga ko'nikib qoldim degan ma'noda bo'lishi mumkin. Ushbu holatda get used to ishlatamiz. I get used to eating banana. Banana. Men banan yeyishga ko'nikib qoldim. Ya'ni oldin umuman banan yemaganman, lekin birozdan keyin vaqt o'tib bananni tatib ko'rib yoqqandan keyin banan yeyishga ko'nikib qoldim tarzida bo'lsa get used to ishlatiladi. Asosiy farqi shu. Tug'ilgandan boshlab ko'nikib kelgan narsasi beyuzdi. Ma'lum bir vaqt yoki sharoit natijasida yuzaga kelgan majburiyat yuzasidan ko'nikishi yoki birozdan keyin shunga odatlanib qolishi get used to bilan beriladi. Get used to'ning inkor shakli hozirgi zamonda don't bilan beriladi. Misol uchun hozirgi zamonda I get used to bo'lsa, buni inkor shakliga aylantirmoqchi bo'lsak, don't yordamchi fe'lidan foydalanamiz. I don't get used to tarzda. I get used to, I got used to tarzda. Ya'ni qarang. I got used to deb o'tgan zamonda kelganda, buni hozir o'sha o'tgan zamonda inkorni hosil qilishimiz uchun did not deymiz va getni o'zining shakliga qaytaramiz. I didn't get used to tarzda beramiz. Endi hozirgi zamondagi shaklni so'roq gapga aylantirmoqchi bo'lsak, do yordam fe'lidan foydalanamiz. Do you get used to tarzda. Va o'tgan zamondagini hosil qilmoqchi bo'lsak, did you get used to tarzda uning so'roq shaklini hosil qilamiz. Shunday qilib, bugungi grammatik darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Qoidalarini umumiylashtiradigan bo'lsak, used to o'tgan zamonda
doim bajarilgan, lekin hozir qilinmaydigan sharakatlarni bildiradi. Beyuzutdu hozirgi va o'tgan zamonda ishlatilib, asosan insonni tug'ilgandan boshlab ko'nikib qolgan ish-harakatlarni ifodalash uchun ishlatiladi. Getuzutdu ham beyuzutdu kabi o'tgan va hozirgi zamonda ishlatilib, asosan ma'lum bir sharoit yuzasidan yoki ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin ko'nikib qolgan ish-harakatlarni ifodalash uchun ishlatiladi. Buni yaxshiroq o'rganish uchun ko'proq og'zakida mashq qilish kerak yoki daftarga ko'proq mashqlar tuzish kerak. Negaki, faqat nazariyani o'rganib turib, natijaga erishish qiyin, buni amalda ham qo'llay bilish kerak. Shunday qilib, grammatika darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi muloqot darslariga qaytamiz. Avvalgi darsimizda muloqot jarayonida salomlashish va boshqa kerakli, ya'ni ishlar qanday deb aytishni o'rgangan bo'lsak, bugungi muloqot darsimizda xayrlashishni va u bilan uchrashib qolib ajoyib bo'lganligini aytishni o'rganamiz. Qolgan suhbatga kerakli qismlarni avvalgi darslarimizda o'rganganmiz, yoqtirmoqdan aytishni bilamiz, ism haqida ma'lumot bera olamiz, ism so'rashni bilamiz. Shunday qilib bugun xayrlashishni o'rganamiz. Kelasi safar esa yanada muloqotimizni boyitish uchun boshqa so'z birikmalari va gaplarni ham o'rganamiz. Bugungi xayrlashish uchun kerak bo'ladigan asosiy iboralar quyidagilar. Ya'ni asosan inglizlar xayrlashishda ishlatiladigan iboralari ushbu so'zlar hisoblanadi. Ya'ni tarjimasi xayr degan ma'noda yoki ko'rishguncha degan. Goodbye, bye bye. Xayr deb tarjima qilinadi. See you later, see you soon, see you Monday, see you later. Talk to you later. Take care. Ko'rishguncha xayr. Yoki oxirdagi take care sog' bo'l, salomat bo'ling deb tarjima qilinadi. Agar suhbat jarayonida biror bir kishini uchratib qolganingizdan xursandligingiz yoki bu uchrashuv ajoyib ekanligini aytishni istasangiz, quyidagi gaplardan foydalanasiz. It was nice meeting you. It was a pleasure meeting you. Great meeting you. Good meeting you. Nice meeting you. A pleasure meeting you tarzi asosan shu holatda ifodalanadi. Bugungi muloqot darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi talaffuzni oshirishga mo'ljallangan darslarga qaytamiz. Bugungi talaffuz darslarimizda qisqa a tovushi haqida o'rganamiz. Bu tovushni aynan mana shu holatda shunday o'qiladi degan qoidalar mavjud emas. Buni faqat transkripsiyaga qaragan holatda bilishimiz mumkin. Keling, endi birgalikda audiolarni tinglaymiz. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.